O'zbek film 100 yoshda. Oho. Ajoyib kinostudiya. Ilgari Shayxon Tohirda bo'lganda. Masjid binosida edi. Endi esa muhtasham kinostudiya. Ana u yerda ichki hovli bo'lardi. Bir nechta daraxt o'sardi. Atrofida to'planadigan joyimiz bo'lgan. Alergasovich, shu daraxt yoshi nechida? Menimcha bir 150 bo'lsa kerak. Daraxtning yoshi 100 dan oshgan. Katta daraxtlar bo'lardi. Negadir kesib tashlashibdi. Ikkitasi qolibdi xolos. Ana u yerlarda katta chinorlar bo'lardi. Shayxon Tohirdagi O'zbek film kinostudiyasida katta bo'lganman. O'sha paytlarda u Toshkent badiiy va hujjatli filmlar kinostudiyasi deb nomlanardi. Otam kinoaktyor, kinodramaturg edi. Kinostudiya suratga olish maydonchalarida esimni taniganman. Otam bilan Farg'ona, Shohimardonga samolyotda borganimizni yaxshi eslayman. Keyin esa urush boshlandi. Otam jangda halok bo'ldi. Onam dispetcher bo'lib ishlardi. Keyin grimchilar sexi, so'ng laboratoriyada ham ishladi. Bolalik yillarim shu tarzda o'tdi. Maktabdan chiqib to'g'ri kinostudiyaga borardim. Kech bo'lganda onam bilan birga uyga qaytardik. Kinostudiya meni ikkinchi uyim. Toshkent vatanim mening. O'zbek film butun umr ishlagan joyim. Marhamat. Voy. Добрый вечер, старый город, город сердца. Снова я тебя, мой друг, увидеть рад. Потому что ты один лишь знаешь средства, как вернуть меня на 30 лет назад. Сколько связано с тобой счастливых дней, сколько связано с тобою светлых дней. Старый город, ты по-прежнему мне дорог. Старый город, город юности моей. Muhimi, xalqning ko'ngli o'zgarmayapti. Asosiysi, odamlar hozir ham mehmondo'st, mehnatkash va bir-birlariga yordamga shoshadilar. Bugungi hayotda bu nihoyatda muhim. Kattalarga hurmat saqlangan. Ona zaminni muqaddas deb bilishadi. Yerni ozoda, suvni pokiza saqlashga harakat qilishadi. Bularni barini shaharga qushlar uchib kelishi va odamlar baxtli, to'kis hayot kechirishlari uchun qilishadi. Diyorimizda to'ylar bo'lyapti. Hamyurtlarimizning yuzida tabassum. Bularning bari qalbimni yoritadi. Shu tufayli ham bulardan kuch olish uchun yiliga bir necha marotaba vatanimga kelishni yaxshi ko'raman. Samarqand, Buxoro, Xiva, Qoraqalpog'istonga tez-tez borib turaman. Bu zaminda do'stlarim yashaydi. Shuningdek, rahmatli onam, akam, do'stlarimning qabrlari ham shu yerda. Ularning bari ekranda qoldi.
Ilgari eski binoda katta harflar bilan Komil Yormatov nomidagi O'zbek film kinostudiyasi deb yozilgandi. Hozir negadir bu yozuv yo'q. O'zbek film kinostudiyasiga Komil Yormatovning nomini qaytarish kerak deb o'ylayman. Nafaqat yurtimiz, butun dunyo bo'ylab yuzlab filmlar namoyish qilinmoqda. Va ularda Komil Yormatov nomidagi O'zbek film kinostudiyasida suratga olingan degan yozuv bor. Komil Yormatov nomidagi O'zbek film kinostudiyasida dublyaj qilingan. Dublyajda artistlardan Mukambar Rahimova, To'lqin Tojiyev, Obid Yunusov, O'ktam Luqmonova, Farhod Aminov, Sayyora Yunusova, Oybarchin Bakirova, Dilbar Ismoilova, Rima Ahmedova va boshqalar ishtirok etadilar. Endi esa faqat O'zbek film yozuvi beriladi. Buni sira tushuna olmayapman. Yonimizdagi hujjatli va xronikal filmlar kinostudiyasiga Malik aka Qayumovning nomi berilishi kerak deb hisoblayman. Bu haqda qancha gapirdim. U kishi frontda ham bo'lgan, jang maydonlarini suratga olgan. Malik Qayumov yuzlab rejissyor va operatorlarni tarbiyalab shakllantirdi. Ulug' Malik Qayumov mening ham ustozim. O'zbek filmning bir asrlik tarixiga shohid bu chinor yonida kino usta Ali Hamroyev 65 yillik ijodiy yo'liga nazar solar ekan, o'sha mashhur kinokomediyasi Yor haqida xotiralarini yodga oldi. Bir 1964-yil. O'shanda Ali Hamroyev 27 yoshda edi. Yor filmi uning ijodida 1963-yil tojik filmda suratga olgan Sevadi, sevmaydi komediyasidan keyingi ikkinchi musiqiy komediyasi edi. Lekin Ali Hamroyevning ilk badiiy filmi bolalar va o'smirlarga bag'ishlangandi. Kinorejissyor hikoyasini shundan boshladi. 1961-yilning dekabr oyida Moskvadagi kinematografiya institutida bolalar haqida kichik voqealar nomli diplom ishimni himoya qildim. Filmni kursdoshim Muqaddas Mahmudov bilan hamkorlikda Yelizaveta Smirnovaning ssenariysi asosida tojik filmda suratga oldim. Yelizaveta Smirnova 1941-yilga qadar Toshkentdagi kinostudiyada ishlagan. Ssenariy bo'limining rahbari edi. Uning ko'z o'ngida katta bo'lganman. Moskvada o'qishga kirganimda u bilan ko'rishib qoldik. O'sha institutda kinoshunoslik bo'yicha dars berardi. Keyin bolalar uchun yozilgan ssenariyni o'qishga berdi. Ssenariy yaxshi edi. Shundan keyin kursdoshim bilan uning asosida badiiy filmni suratga oldik. So'ng Moskvadan chiqib 4 kun deganda poyezdda Toshkentga yetib keldim. O'zbek filmga kelishim bilanoq Malik aka meni ko'rib, "Voy, talaba, yordaming kerak. Bahor ansambli haqida
Salom Bahor filmini suratga olish kerak dedi. Malik aka, men axir badiiy kino olaman-ku desam, hujjatli filmni ham eplaysan, qolaversa 1957-yilda Xotan Fayziyev bilan ham Toshkent haqidagi film ustida birga ishlagansizlar. Studiyaga yordaming zarur dedi. Xullas, Bahor ansamblining 40 ta go'zal qizi bilan avtobusda Chimyon tog'lari, Farg'ona vodiysiga borib, operator Turdi Nodirov bilan birgalikda ana shu filmni suratga oldik. Salom Bahor filmi tayyor bo'ldi. U hamma joyda, shuningdek Moskvada ham namoyish etildi. Bir payt O'zbek film kinostudiyasi direktori Ibrohim Rahim bizni o'z qabuliga O'zbekiston rahbari Sharof Rashidov taklif qilyapti dedi. Bordik, choy ichib o'tiribmiz. Shunda Sharof Rashidov xalqimizga yaxshi film bering, maza qilib kulsin, dam olsin, milliy kuy-qo'shiqlar tinglasin dedi. Menga qarab, yosh rejissyorsiz. Oktyabr oyida O'zbekiston Respublikasi tashkil topganiga 40 yil bo'ladi. Xalqimizga tuhfa bo'ladigan, uni xushnud etadigan film suratga oling. Musiqali komediya bo'lsin dedi. Harakat qilamiz deb javob berdim. Biroq hozir may oyi, bayramgacha atigi 3 oy qoldi. Kinostudiya direktori Ibrohim Rahim bajaramiz Sharof aka, bajaramiz deb va'da berdi. Xullas, O'zbek filmga kelib, qanday qilib bajaramiz deb so'radim. Axir ssenariy kerak, tayyorgarlik ko'rish masalalari bor, suratga olish, keyin uni montaj qilish kerak. Ibrohim aka hammasini bir vaqtni o'zida qilinglar dedi. Bir vaqtni o'zida, ya'ni ssenariyni yozishni boshlanglar va shuning barobarida suratga olish ishlariga ham tayyorgarlik ko'ringlar. Yaxshi, lekin Ibrohim aka, men badiiy kino rejissyori bo'lsam, Odilshoh Agishev bilan Layla keldi, yoz bo'ldi filmining ssenariysini bergan bo'lsak, shunda yozuvchi, urush qatnashchisi Ibrohim Rahim menga so'z beraman. Sharof Rashidovning iltimosiga binoan film olib berganingizdan keyin Layla keldi, yoz bo'ldi ssenariysi bo'yicha filmingiz ustida ish boshlaysiz. Ssenariyni o'sha paytdagi bosh muharrir Rahmat Fayziy yozadigan bo'ldi. 2 haftaga bizni Do'rmondagi ijod uyiga jo'natishdi. Do'rmonda bizga juda zo'r sharoit yaratib berishdi va 2 haftada ssenariyni yozib tugatdik. Xo'sh, uni qanday yozdik? Rahmat aka, iltimos, qiziqarli voqealardan aytib bering. Kelin va kuyov bir-biri bilan qanday tanishishadi? Qanday sovchilikka boriladi? To'yga tayyorgarlik qanday bo'ladi? To'y qanday o'tadi? Kelin salom marosimi ham bor. Hammasi haqida aytib bering. To'yga tayyorgarlik paytida qanaqa qiziqarli voqealar, tushunmovchiliklar bo'lib turadi. Xullas, ular aytib berardilar. Biz yozib olardik. Ba'zan kulgili, ba'zan esa qayg'uli hodisalarni. Shoshmang, meni sharmanda qilmang, aylanib ketay. Bitta bo'laman. To'yni yangicha qilaylik. Axir bir-birlarini juda qattiq sevishadi. O'laydi. Yaxshi ko'rishar ekan, rozi bo'ling, tog'asi. Yaxshi ko'rishadi. Juda ham yaxshi ko'rishadi. Juda ham yaxshi ko'rishadi. Mayli. Rahmat. Baraka toping, aylanib ketay. Siz nima deysiz, To'rguli? 2 yosh baxtli bo'lsa biz ham rozi-da. Voy, rahmat, sizga ham katta rahmat. Qo'sha qarayna. Xayromasa, xayr. Voy, onaginang o'rgilsin, qizim. Oxir oqibat Odilshoh Agishev bilan bir-birimizni ko'zimizga qarab 5 yil institutda o'qidik. Jahon kino san'atidagi eng sara asarlarni ko'rdik. Axir shuncha yil o'qigan bo'lsak, eslaylik. Filmlarda qo'llangan usullardan foydalanib, ularni o'zbek oilasining hayotiga ko'chirsak bo'ladi-ku dedik. Shundan keyin ishga kirishib ketdik. Turli voqealarni o'ylab topa boshladik. Va
Rahmat Fayzi bilan 20 betni qoralab qo'yibmiz. Rahmat aka matnni yozardi. Biz yashayotgan joyning ro'parasida yozuvchilar uyushmasining ijod uyi bor edi. U yerda Said Ahmad yashardi. U kishini tanirdim. Said Ahmad akani uyiga bordim. Aka, iltimos. Ha, nima bo'ldi? Qo'limda Yor filmining ssenariysi. O'zbek tilini, xalqimizni, urf-odatlarimizni yaxshi bilasiz. Iltimos, yordam bering dedim. Mayli. 3 kundan keyin kelasan. 3 kundan keyin keldim. Said Ahmad menga dialoglarni tutqazdi. Filmdagi barcha dialoglarni Said Ahmad yozgan. Mahoratli adib. Qizlar, sizda bir Toshkentlik yigit bor. Tanishtirib qo'yaymi? Juda yaxshi yigit, ha? O'zimizda ham yigitlar ko'p. Toshkentliklardan qolishmaydi. Shunaqami? O'smadi. Undan cheksiz minnatdorman. Qanday qilib sizni rozi qilay deb so'radim. Ey, tashvish qilma dedi. Bir kun birga choy icharmiz dedi. Shunaqa odam edi. Farg'ona vodiysi, Samarqand, Toshkent atrofi, Chimyon, turli joylarda suratga oldik. Alisher Navoiy teatri yonida ham, ko'p joyda. Nima uchun menga bu jarayon qiziq edi? Chunki hech kim aralashmadi. Hech kim mana bu aktrisa yoki bu raqsni, qo'shiqni suratga oling deb ko'rsatma bermadi. Hech kim. Ijod erkinligi berilgandi. Chunki film Sharof Rashidovning topshirig'i bilan qilinayotgandi. Yosh, yaqindagina institutni bitirib kelgan rejissyor suratga olyapti deyishdi. Xohlaganicha olsin. To'g'ri, maslahatlarga quloq tutardim. Gali Ismailova, Soyib Xo'jayev, Baxtiyor Ixtiyorov bilan do'st edik. Va ular menga maslahatlar berishardi. Aktyorlarni ham filmga o'zim tanladim. Ular bilan bir umrlik do'st bo'lib qoldik. Rahim Pirmuhammedov, Shukur Burxonovni kichik rolda suratga oldim. Shukur akaning xonadoniga borib, iltimos, mana shu so'zni desam, nima? Men xalq artistiman. Qanaqa gapiryapsan? Shukur aka, siz tengsiz aktyorsiz. Menda militsioner roli bor. Shukur aka esa polkovnik bo'lsin deydi. Xo'p, polkovnik bo'ladi. Polkovnik qildik. Suratga olish maydonchasining qarshisida militsiya bo'limi bor edi. Rahmatli Shukur aka uyda yuradigan kiyimida kelibdi. Shundoqqina yo'lni kesib chiqqandi. Kun issiq. Tezda kiyimlarini almashtirib, Shukur aka ishtirok etgan hamma sahnalarni bir kun ichida tasvirga oldik. Repetitsiya davom ettirilsin. Shunday qilib, juda ko'p taniqli aktyorlar epizodlarda suratga tushishdi. Hattoki Olim aka Xo'jayev kelib, hammani olibsiz, faqat meni chaqirmabsiz dedi. Olim aka, aerodromga ketyapman. U yerda parashyut sporti instruktorining kichik bir roli bor desam, ketdik dedi. Olim aka shu filmda bitta epizod parashyut sportining instruktori rolida qoldi. 5-chi qani, nimaga sakramayapti 5-chi? Hamza Umarov figurani ajoyib ijro etdi. Ormasizlar o'g'il. Ha?
Zülfiyani qidirib yuribman. Hozir shu yerlar ajoyib ashula aytdi-ku. Botir Zokirovdan bir qo'shiq aytib bering deb iltimos qildim. Maxsus qo'shiq yozildi, ijro etdi, lekin gastrolga borish kerak bo'lgani sababli filmda suratga olishga imkon bo'lmadi. Chiroqlar basmada porlagan Samarqand, shoirlar nazmida porlagan Samarqand, shoirlar nazmida porlagan Samarqand, Samarqand, yulduzlar maskani, aşklar maskani. Samarqand, Samarqand. Xullas, film tayyor bo'ldi. Rahbariyat, badiiy kengashga ko'rsatishimiz kerak. Filmni yaxshi qabul qilishdi, lekin bitta sahnaga e'tiroz bo'ldi. To'yda kelin-kuyovning bo'sa sahnasini olib tashlanglar deyishdi. Nega endi mumkin emas? To'ylarda o'z ko'zim bilan ko'rganman axir. Yo'q, mumkin emas. Xalqimiz buni yoqtirmaydi. Shunda direktorga Ibrohimjon aka, Rashidovning buyurtmasini bajaryapmiz. Shaxsan o'zlari olib tashlang deb aytsalar, olib tashlayman. Markazqom byurosining barcha a'zolari keldi. Mafkura bo'yicha bo'lim mudiri, adashmayotgan bo'lsam, Rafiq Nishonov edi. Film namoyishi boshlandi. Film davomida Rashidovning yuzidan tabassum arimadi. Qo'shig'iga jo'r bo'ldi. Chiroqlar yongach, meni bag'riga bosib, "Ko'p rahmat. Xalqimizga 40 yillik yubileyga ajoyib sovg'a bo'libdi" dedi. "O'rtoqlar, nima deysizlar? Yoqdimi?" deb barchaga murojaat qilganda hamma "Yoqdi" deb javob bergach, "Baraka toping. Ajoyib musiqali komediya olingani bilan o'zbek filmini tabriklaymiz" dedi. Bo'sa sahnasi haqida indamadi. Va bu haqda hech kim churq etmayapti, chunki u kishidan hamma qo'rqadi. Bizni ham boshimiz qotdi. Nima qilamiz? Shunda Rafik Nishonovich "Barakalla, tilagingni" deb qoldi. Xullas, o'sha sahna qoldi. Va hozirgacha o'zbek kinosida shunday sahna bo'lgan yagona film yor-yor bo'lib qolmoqda. Bu bilan faxrlanaman va Sharof Rashidovdan minnatdorman. Baxtli bo'lsin, quvonch bo'lsin. O'zbek kino haftaligi bo'lib o'tayotgan biron bir shaharga kelib, tomoshabinlar bilan to'lgan zalda O'zbekiston xalq artisti Soyib Xo'jayev deb e'lon qilishganda guldiroz qarsaklar bo'ladi. Nabi Rahimov, Komil Yormatov hamma chapak chaladi. Mevazorlik ayol, Laylak keldi yoz bo'ldi, inson qushlar ortidan ergashadi kabi filmlar rejissyori Ali Hamrayev deb e'lon qilinganida odamlar hurmat yuzasidan chapak chalardi. Shuningdek, bu rejissyor Yor va Vodillik kelin filmlarini ham suratga olgan deyishlari bilan guldiroz qarsaklar boshlanardi. Shunda Komil Yormatov, "Qara, seni ham xalq biladi. Qolaversa, fikrlashga chorlaydigan, mualliflik kinosini yaxshi ko'radigan kinematografchilar, mutaxassislar ham taniy boshlashdi. Shuning uchun ijodiy faoliyatimda Yor filmining o'rni bo'lakcha. Unga bo'lgan mehrim o'zgacha. Kayfiyatim yomon bo'lganda doim shu filmni tomosha qilaman va ushbu film ustida men bilan ishlagan barcha ijodkorlarni alohida iliqlik, mehr va muhabbat ila yodga olaman.
Filmning ikkita nomi bor. Qaydasan Zulfiya va Yor yor. Film Qaydasan Zulfiya nomi bilan butun ittifoq bo'ylab barcha respublikalarda namoyish etilgan. U yerda yor nimaligini tushunishmaydi. Tushuntirish kerak. Shuning uchun mendan ruschasiga nima deymiz deb so'rashganida Qaydasan Zulfiya deb javob berganman. Filmning syujeti axir shunday-ku. Film qahramoni Zulfiyani izlaydi. Ketaman. Ketmaysan. Ketaman. Qayoqqa borasan? Qalbim buyurgan tomonga boraman. Boraverem majnun bo'lmay ketgur. Biz ham xuddi filmdagi kabi Zulfiyani izladik, topdik ham. Lekin u tomoshabin uchun o'sha televizorda ko'chalarni kuylagan paytidagidek sirli qolishni istadi. Biladi Zulfiya Rahimova deyishdi. Zulfiya Rahimova. Zulfiya Rahimova. Ajoyib ashula aytingiz. Ashulangiz uchun rahmat Hay. Zulfiya qahramon ijrochisi Ma'mura Orifjonova o'smir qizaloq payti Pionerlar saroyidagi yoshlik film to'garagining ham a'zosi edi. Yosh Ma'muraning tengdoshlari bilan Pionerlar saroyi haqida suratga olgan havaskorlik filmi kino usta Malik Qayyumov nazariga tushadi. Shu tariqa keyinchalik bu sarali qizaloqning xronikaga muhrlangan tasvirlari boshqa kinoijodkorlarning ham e'tiborini tortadi. Ma'mura Orifjonovani Stalin nomidagi Pionerlar saroyida ko'rgandim. Raqs to'garagida shug'ullanardi. Kinoxronikani ko'rib o'tirganimda e'tiborimni tortdi. Yor filmining ssenariysi qo'limga kelib tushganida shu qizchani esladim. Uni topib kelishlarini iltimos qildim. U paytda Ma'mura 16-17 yoshga chiqqan ekan. Qayerdadir o'qiyapti deyishdi. Xullas uni topib yonimga olib kelishdi. Ma'mura, mana fotosurat. Raqs to'garagiga borarding, shundaymi? Ha. Men esa drama to'garagida shug'ullanardim. Filmimda suratga tush dedim. Televizorni qo'ydik. Epizodni tasvirga oldik. Shunday qilib, Ma'mura Orifjonova filmimizda suratga tushdi. Keyinchalik Ma'muraxon taniqli dramaturgimiz Rixsivoy Muhammadjonov bilan turmush qurdi. Rixsivoy aka olamdan o'tdi. Hozir ikkita farzandi, nabiralari bor. Ma'muraxonni ko'rmaganimga ancha yil bo'lib ketdi. Salom Bahor filmimda ham bosh rolda suratga tushgan. Qizchaning rolini o'ynaydi. Uning do'sti Echki bo'ladi. Bu 1962-yil edi. Keyin 1964-yilda uni Zulfiya roliga taklif qilganman. Filmda Zulfiya qo'shiq kuylayotgan sahnada tasvir ortidan Luiza Zokirova ijro etgan. Luizaning ovozi. U bilan yaxshi do'st edik. Shuning uchun undan qo'shiqni ijro etib berishni iltimos qilgandim. Botir Zokirov bilan ham do'st edik. Kompozitorimiz Doni Zokirov edi. U bilan ko'rishib, Doni aka, xalq uchun bitta yaxshi qo'shiq yozib bering deb iltimos qilganman. Xo'p deb bir kun chaqirdi. Mana tayyor dedi. Eshitib ko'rdim. Yoqimli musiqa. Kim ijro etadi desam, bir qo'shiqchi bor.
Muhabbat Shamayeva dedi. Ko'chalar, ko'chalar, oydin ko'chalar. Bunchalar go'zalsiz qaydin ko'chalar. Tag'in o'tdimi o'sha beparvo ko'ngillar sohibi ayting ko'chalar. Eshitdim, ovozi ajoyib ekan, qalbi go'zal ekan. Bo'ldi, olamiz dedim. Shundan keyin Muhabbat opani tasdiqladik. Qo'shiqni juda ham chiroyli ijro etdi. Filmning musiqiy qismi ustida bir necha kompozitor ishlagan. Shu sababli ham rang-barang, yorqin, serjilo chiqqan deb hisoblayman. O'sha davrning haqiqiy nafasi, ruhiyati ko'rsatilgandi. Galiya Izmayilova, Gulnora Mavayevalarning raqsi, Ergash Yo'ldoshevning ijrosidagi Ey sarvi ravonni eslang. Sarviravon, nadir hayoling, jon urtadi vadai soling. Kim to'yi bu? Kolxozimizning raisi 100 yoshga to'ldilar. O'sha kishining to'yi bo'lyapti bugun. Sonya? Shundaymi? Hayvasta adroyi hayr termin, maqsudim yarur seni kemaling. 1964-yilda AQShga bordim. Chunki o'sha paytda AQShga safar bor edi. Shu paytda esa Rafiq Nishonov tilagingni deganda yordam bering, bir hafta ichida hujjatlarni rasmiylashtirishga ulgurishim kerak deb aytsam, rasmiylashtiravering,lar. Ali Hamrayev Amerikada qolib ketmaslikka mana men kafilman. Qolib ketmaysanmi? Qaytasanmi? Albatta qaytaman dedim. Xullas Amerikaga borib keldim. U yerda hamyurtlarimiz, asirlikka tushgan sobiq harbiylar meni shundoqqina samolyotning zinasidan tushayotganimda kutib olishdi. Yelkamga chopon tashlashdi. Patnisdan non, noz-ne'matlar bilan siylashdi. Men esa hayron qolib, nimalar bo'lyapti deb so'rasam, bir xodim, bu yurtdoshlaringiz urushdan keyin shu yerda qolib ketishgan. Uylarga olib borishdi. Qiziq. Hammasi amerikalik ayollarga uylanishgan. Asir tushgan askarlarimiz Amerikaga kelib, shu yerda oila qurishgan, bolali bo'lishgan. Farzandlari o'zbek tilini ham, rus tilini ham bilishmaydi. Ayollarning ham sochlari oq, sariq. Bizni o'zbek yigitlarimiz esa ko'p qiyinchilik ko'rdi. Haligi o'zbekcha qo'shiqlardan aytib bering deb iltimos qilishdi. Yor-yordan, Ey sarviravon, Namanganning olmasi va ko'plab o'zbek kuy qo'shiqlaridan ijro etib berdim. Ular esa ko'zlarida yosh bilan tinglab o'tirishgandi. Qaytib kelganimdan keyin ulardan xatlar oldim. Yor-yorni tomosha qilishganini yozishgandi. Yor-yor butun dunyoda namoyish etildi. Disklari sotildi. Hozir ham u internetda bor. Xohlagan odam uni istagan paytda bemalol ko'rish imkoniga ega. Shu kunga qadar minglab ko'riklar soni qayd etilgan. Yana 100 yil o'tib ham kelayotgan avlodlar bu filmlarni tomosha qilishadi. Negaki bu kinokartinalar vaqt hujjatidir. Kuchalalar, kuchalalar
qanday qo'shiqlar kuylangan, qanday she'rlar aytilgan, qanday liboslar kiyilgan, vodiylar qanday go'zal bo'lgan, lola qizg'aldoqlarga bezangan qir adirlar hozir ham bor, ammo burungi odamlar yo'q. Filmimizda suratga olgan eski shahar ham yo'q endi. Vaholanki, eski shahar bu xalqning yuragi. Yoshlar ham yana yor-yorni suratga olishadi. Umid qilaman, ssenariyimni ularga sovg'a qilaman. Suratga olinglar o'zingizning yor-yoringizni. Bu yor bu eski ashula. Qani so'zlarni Rahmat Fayziyev bizga yetdi. Shu ashulani yetdi Rahmat Fayziyev. Xor kuylagan xor bilan. Ha, xor bilan kuylangan. Avval xor ijrosida qo'shiqni yozib olganmiz. Keyin to'y sahnasini suratga olganmiz. Qizlar palak ko'tarib kelishadi. Hammasini suratga olganman. Axir mahallada yashagan bo'lsa, to'y ma'rakalar qanday o'tishini o'z ko'zim bilan ko'rganman. Udim, urf-odatlarni yaxshi bilardim. Barchasini ekranga ko'chirdim. To'g'ri, filmda maslahatchilar ham bo'lgan. Umar aka Abdullayev, yana qator mutaxassislar bor edi. Ular doim yonimda turib, menga yo'l yo'riq berib turishardi. Hayotda bu unday bo'ladi, bunisi bundoq. Amaliy ko'maklari uchun ulardan cheksiz minnatdorman. Hamma filmlarimda yonimda turishgan. Umar aka Abdullayev sallani qanday o'rashni yaxshi bilardi. Qayerda qanday bog'lanishi, xullas hammasini to'g'ri qilinishiga jiddiy qarardi. Ulug' odamlar edi. Kinoni haqiqiy qalbi edi ular. Rahmat. Sizga ko'p rahmat. Ayting, siz ismingiz nima? Ismi bilma qilasan? Ayta qoling, jonim aka, bilib qo'yay. Xo'ja Nasriddin. Kelin Ra'no. Aktrisa Ra'no Sulaymonova. Meni rafiqam shu rolni ijro etgan. Qizchamning onasi. O'sha paytda qizimiz 4 yoshga to'lgandi. Filmda qizimni suratga olmaganimdan afsusdaman. Xotira bo'lib qolardi. O'sha paytda esimga kelmadi. Ra'no Muhabbat Shamayeva fonogrammasi ostida rolni ijro etgan. To'yda shu qo'shiqni kuylagan. Ajoyib aktyor, shu bilan birga rejissyor assistenti O'tkir Xo'jayev filmda kuyov rolida suratga tushgan. Eng qizig'i, kelin bo'lmish qiz yo'lda yig'lab kelayotgan sahnasini suratga olayotganimizda Soyib aka o'g'li Baxtiyorga mashinani to'xtat ishorasini berib, qizga nega yig'laysan deydi. Shu paytda qayerdandir mashina paydo bo'ldi. Ichidan odamlar sakrab tushib, Soyib akaga nega qizni xafa qilyapsizlar deb baqirib ketishdi.
Bu shunchaki repetitsiya, syomka qilyapmiz deb tushuntirgunimizcha urush janjal bo'lib ketishiga sal qoldi. Mashinalarda o'tib ketayotgan odamlar to'xtab bechora kelinga yordam berishmoqchi bo'lishardi. Qizchani Soyib aka xafa qilyapti degan xayolga borishgandi-da. Xullas, keyin rosa kulganmiz. Bu sahnani suratga olish ana shunday bo'lganda. Ko'ngil berdim bir bevafo mahbubga, chiqdi qo'ldan dog' jonga dard bo'ldi. Oshiq der boqmayman endi qo'l yaxshi, yo'l ustida ikki ko'zim dur bo'ldi. Shumi? Oshiq der boqmayman endi qo'l yaxshi, yo'l ustida ikki ko'zim dur. O'tir deyman. Ali Hamroyev deyarli barcha kinokomediyalarida albatta muhabbat mavzusiga murojaat etadi. Qahramon yigit o'z muhabbatini, o'z yulduzini izlayotgan inson. Yor-yorda Baxtiyor. O'zingga axir bir loyiq qiz tanlab olasanmi yo'qmi? Gulnoraxon, Gulchehraxon, Tamaraxon, u bu shuncha jonon qizlar. Jon qizlar, jonon qizlar. Mana ertaga albatta bittasini topaman. Yuzlari shirmon. Vodillik kelinda yodgor. Jonimdadir oq bulut, Ayta qolay quloq tut. U bir toshqin daryodir, ro'yo emas ziyodir. Bag'ri to'la oq bulut. Muxlisda tirkash. Obraz filmdan filmga ko'chib, ulg'ayib boradi. Qiziq, rejissyor nima uchun bu qahramonga takror murojaat qilgan ekan? Yoki kino qahramonni prototipi bo'lganmikin? Nima uchun bu mavzu Ali Hamroyevga shunchalar yaqin va qadrli? Balki rejissyor o'sha qahramoni siymosida o'z portretini chizgandir ehtimol. Endi har bir odam yoshligidan baxtini izlaydi. Baxt esa o'z jufti halolingni topish. Bir umrlik juftini. Uzoq izlagan qizi uning farzandlarining onasi bo'lishi. Qo'shi qarishganda esa bir-biriga suyanchiq bo'lishi, yigitning ota-onasini hurmat qilishini orzu qiladi. Ochig'i, meni aynan shu orzuyim bir necha filmlarimning asosiy mavzularidan biriga aylandi. Menga shunday voqea atrofida film suratga olishni taklif qilishganida, yigit qiz bilan tanishadi. U haqda orzu qiladi. Ungacha uni izlaydi. Bunda unga kimlardir yordam beradi. Yaxshimisiz? Sizni men televizorda ko'rgandim. Meni qidiryapsizmi siz? Albatta. Ha? Aslida hamma o'z qalbi, yuragini izlaydi. Men romantikman, dada, romantik. Ehtimol menga bir san'atchi artistga yoqadi. O'sha qiz bir umrlik baxtini topgandagina, demak, filmning syujeti yaxshi chiqqan bo'ladi. Albatta, men institutda ta'lim olganman. U yerda bizga dramaturgiya asoslarini o'rgatishgan, personajlarning xatti-harakatlari, o'ziga xosliklarini yozib yurishga o'rgatishgan.
Samolyotda uchganlarimda, poyezd, taksilarda yurganimda hammasini, so'zlar, voqealarni qayd qilardim. Shunday qaydlar bitilgan 15 dan ortiq daftarlarim bor. Har birining tagida sanasi, joyini yozib qo'yganman. Ha, hozir ham bor. Qayerga borsam o'zim bilan olib yuraman. Ba'zida ko'zdan kechirib, "Ey xattang, nega shu jumla yoki voqeani filmga kiritmadim" deb o'zimni o'zim koyib ham qo'yaman. Film uchun barcha voqealarni hayotdan olaman. Bundan keyin ham hayotdan ilhomlanaman. Shuning uchun ham ko'plab filmlarimning syujeti lirik ohang, kayfiyatga ega. Ya'ni bir qalb doim boshqa bir qalbni izlaydi. Baxtga intiladigan, sevgiga talpinadigan orzumand yuraklar qo'shig'i. Yor, sevildi sevmaydi. Vodillik kelin, Tirkash novellasi, Samarqandda qovun tarovatida ham shu mavzu bor. Filmda lirik chiziq bo'lib o'tgan bular. Birinchi muhabbatingizni eslaysizmi? İlk bor 9-sinfda sevib qolganman. Ko'chada katta bo'lgan to'polonchi edim. Onam kuni bilan ishda edi. Men Toshkent shahridagi 10-maktabda o'qiganman. 9-sinfni tamomlayotganimda geometriya, trigonometriya, algebra, fizika, ximiya fanlari bo'yicha yakuniy bahoyim 2 edi. Shu bilan birga adabiyot, rus tili, tarix, geografiya va yana 2 fan bo'yicha baholarim a'lo edi. Pedagogik kengash yig'ilishi meni masalam ustida 6 soat bosh qotirgan. Nima qilishni bilishmagan. Adabiyot o'qituvchim yig'lagan. Tarix o'qituvchim Amir Temur haqida mendanda ko'proq ma'lumotga ega, tarixga qiziqadi kitoblardan bosh ko'tarmaydi deb yonimda olgan. Ammo maktabning o'z tartib qoidasi bor. 6 ta 2 baho, 6 ta a'lo baho. 2-yilga qoldirilsin. Maktabdan ketdim. Chunki sinfdoshlarimdan uyalardim. Ular 10-sinfga o'tishdi. Men esa 9-da qoldim. Xullas, shu atrofdagi boshqa maktabga o'tdim. O'qchida 76-maktab bo'lardi. Maktabning yarmida buxorolik yahudiylar o'qishardi. Yarmi o'zbeklar edi. Shuningdek, rus va ukrainlar ham bor edi. 9-sinfda qaytadan o'qishni boshladim. Bo'yim baland edi. Valentina Petrovna Kurepina sinf rahbarimiz. Dono ayol edi. 9-sinfda qayta o'qiyotganini sinfdoshlarimdan sir tutgan. Hech kimga aytmagan. Aynan shu yili Xrushchev o'g'il va qiz bolalar maktablarini birlashtirdi. Ilgari qizlar va o'g'il bolalar alohida o'qishardi. Xullas, bizni birlashtirishdi. Valentina Petrovna meni sinfdagi eng chiroyli qiz bilan bitta partaga o'tkazdi. Uni ismi Larisa Timofeyeva edi. Juda chiroyli edi. Ko'zlari moviy. Shu qiz bilan bitta partada o'tirardik. Sinf rahbarimiz shu qizdan Aliga darslarni o'zlashtirishda yordam ber deb iltimos qildi. Rahmatli onam 2-yilga qolganini eshitganida rosa yig'ladi. Lekin meni koyimadi. Faqat yig'lardi. Onamni ko'z yoshlarini ko'rganimda boshqa maktabga o'tib, oltin medal olish uchun o'qiyman deb o'zimga so'z berdim. O'qituvchim Larisani meni yonimga o'tkazarkan, unga yordam ber. Sen oltin medalga harakat qilyapsan. Ham Raif ham medal olish kerak deb tayinlabdi. Shu qiz Larisa Timofeyeva menga boshqoshlik qila boshladi. Otasi KGB polkovnigi. Uyga taklif qilishganda umrimda ko'rmagan, yemagan kolbasamni yeganman. Shu qiz bilan birga dars qilardik. Ana shunda yuragim jiz etgan.
butun vujudim bilan sevib qolganman. Ammo sevgim javobsiz bo'lgan. Uni uchrashuvga taklif qilgandim. Kelmadi. Yangi yilni u bilan birga kutmoqchi edim, kelmadi. Uni tuni bilan 4 soat davomida ana keladi, mana keladi deb kutib o'tirganman. Ajoyib edi. Kelmadi. Keyinchalik Vigikda o'qib yurgan kezlarimda onasidan xat keldi. Larisa sizni sevadi, sizdan uyalardi degan mazmunda. Biroq endi kech edi. Sevgim so'ngandi. Esimda bor, kechki payt uni uyiga kuzatayotib, ko'chada turganimizda yuzidan ohista o'pdim. Qarasam, bir silkinib qo'ydi. Nima bo'ldi desam, boshim aylanyapti deb javob berdi. Ochig'i o'sha payt meni ham boshim aylanayotgandi. İlk tuyg'u. Yoshim 18 da edi. Ko'chada katta bo'lgan bola. Bolalar lanka o'ynashardi, sho'xliklar qilardik. Qizlar haqida umuman o'ylamasdik. Lekin bir narsani to'g'risini aytishim kerak, agar o'sha paytda yonimga boshqa qizni o'tkazishganida, uni ham sevib qolgan bo'lardim. Tushunyapsizmi? Yozib o'tiribsiz. U esa daftaringizga yozgan narsalarni o'qish uchun sizga yaqinlashadi. Shu payt sochlari sizga asta tegib, siypalagandek bo'ladi. Buni his qilib, hozir yuragim yoriladi deb o'ylay boshlaysan. U esa daftaring bilan ovora. Uni sochlari va ifori esa seni boshingni aylantirib, allaqayerlarga boshlab ketadi. Ajab to'g'ri. Buni so'z bilan ifodalab bo'lmaydi. Buni his qilish kerak. Kinoda buni ko'rsata bilish lozim. Ammo kino hozircha iforlarni yetkazib bera olmaydi. Birinchi muhabbatim tarixi shu. O'sha kim? Zulfiya dada. Hazilini qo'y. O Baxtiyor. Nima indamaysan? O Baxtiyor. Xayriyat, xayriyat. Yulduzini topganda rost bo'lsin-da. Orzu havasimiz ham ushaladigan bo'ldi. Sizlarni hammalaringizni to'yimizga tashrif buyurishlaringizni iltimos qilaman. Albatta to'yimizga kelinglar. Albatta. Bir o'tirib Soyib aka o'zi topdi. Soyib aka bir o'ylash kerak, cho't, nima qilamiz finalda? Ha, davay, kamera, davay, motor. Hammasi, oxirida shuni edi keyin. Juda chiroyli. Soyib aka. Soyib. Ko'rsatuvni ham keling, finalni shunaqa yakunlaymiz. Choy ichmasang, kuch-quvvatni qayerdan olasan? Xalqimiz choy ichganda shunday deydi. Tilagim to'ylar bo'lsin. Ularda doim yor-yorlar aytilsin. Har doim yor-yor bo'lsin. Kelin keldi yar yar, salom berib boshini egib keldi yar yar, egib keldi yar yar, yar yar, kelin keldi yar yar. Hay hay
jon olano ulanch qiz yor yoray ulanch qiz va'dasida turolmagan yolg'onchi qiz yor yoray yolg'onchi qiz dalada toychoq kishnaydi yov ot bo'ldim deb yor yoray ot bo'ldim deb uyda kelin yig'laydi yot bo'ldim deb yor yoray yot bo'ldim deb yig'lama qiz yig'lamagin to'y saniki yor yoray to'y saniki ostonasi tillodan uy saniki yor yoray